Assalomu alaykum, qadrli mehmonlar, hurmatli yaqinlar, do'stu birodar, hamkasb xonimlar, janoblar. Davramiz sohibi, el suyga san'atkorimiz, xalqimiz mehriga chin ma'noda sazovor bo'lgan Og'abek Sobirovni mehmonlari, qarindoshlari, jigarlari, do'stiyorlari qadamingizga hasanot. Davramizga xush kelibsiz. Chiroyli, mahobatli oqshom, fayzli dargoh, unib o'sishga umid bilan pilla poyasi qurilgan xonadonga xush kelibsiz do'stlar. Qadamingizga hasanot. Bugun barchamiz uchun birdek bayram, barchamiz uchun shukuhli ayyom. Chunki bu davrada Og'abekning yaqinlari ishtirok etyapti. Shul bois bismillah deya ostona xatlab kirayotganimizda ko'nglimizdan kechgan barcha yaxshi niyatlarimiz ro'yobga chiqsin. Bugun o'zini tavallud sanasini nishonlayotgan muhtaram san'atkorimiz, bugun o'zini ostona to'yi, imorat to'yini nishonlayotgan qadrdon do'stimiz, elimiz ardog'idagi, elimiz mehridagi san'atkor Og'abek Sobirovga bugungi chiroyli kun muborak, qo'shaloq ayyom muborak bo'lsin deya kechamizni yaxshi niyatlar ramzi sifatida bitta guldiroz qarsaklar bilan do'stlar boshlaylik. To'ylar muborak bo'lsin. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin, fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftarin. Bugun umr sahifasiga yana bir yangi sarlavha qo'yilmoqda. Xususan Og'abek galdagi bahorini qarshi olmoqda. Umuman hech kimni yoshingiz nechida deb so'rashga haqqimiz yo'q boz ustiga san'atkordan. Mayli ko'nglida nechchi bo'lsa shu bo'lsin, hamisha qalbida bahor bo'lsin va ana shu bahor kuylasin, bahor bo'lib kuylasin Og'abek, xalqimizni mudom xizmatlarida kamarbasta bo'lsin. Yaxshi niyatlaringizla bunyod etilgan mana shu iboratida faqat fayzli kunlar bo'lib farzandlarini rohatini ko'rsin do'stlar. Demak, yaxshi ezgu niyatlar bilan ruhlarini shod etib kechani boshlashga ahd qildik, chunki bizni eng buyuk g'oyalarimizda ruhlar shod bo'lmaguncha tiriklar shodlanmaydi deyishadi. Bugun tiriklik bayramiga xush kelibsiz. Bugun tiriklik ayyomi, bugun chiroyli kun san'at bayramiga xush kelibsiz. Davramizni bezaklari deyarli mana shu xalqimizni atoqli san'atkorlari, o'z sohasini peshqadamlari, darg'alari ishtirok etyapti. Mamnuniyat bilan birin-ketin davraga chorlaymiz. Chiroyli oqshomlarni taomili bo'ladi o'ziga xos. Shu mazmunda birin-ketin ko'ngildagi eng samimiy niyatlarni Og'abekka bildirasizlar. Do'stlar, bugun tug'ilgan kun. Do'stlar, yana bir bor ta'kidlaymiz, bugun imorat to'yi, qo'shaloq ayyomlar. Mana shu davra sohibini qalbidagi orzu istaklari mushtarak tushgan sana, ana shu sana bilan Og'abekni va ayolini, farzandlarini bugungi kun bilan chin dildan tabriklaymiz. Qarindosh, yaqin, aka, uka, og'ayni, opa singillariga ham bugungi kun muborak bo'lsin do'stlar. Barchamiz bugun shodlanishga, quvonishga haqqimiz bor. El uchun kuylab, elni quvontiradigan san'atkorni davrasini birgalikda obod qilishimiz kerak. Dunyoda baxt ne so'rsalar mendan, deyman do'stimning bir tabassumi, dunyoda baxt ne so'rsalar mendan, deyman do'stlar safida ko'rsam o'zimni. Do'stlar safidamiz, do'stlar jam bo'lgan oqshom. Bugun do'stlik, san'at va ezgulik, tiriklik, tiriklikning eng go'zal onlari tantana qiladigan fursatlardir. Mana shu go'zal muazzam daqiqalarni boshlab berishlari uchun hurmatli O'zbekiston Respublikasi xalq hofizi Farhod akam davletini birinchi bo'lib huzuringizga taklif etaman. Farhod aka, davraga avvalo xush kelibsiz. Kechamizni sharaf bilan boshlab berasiz. Bitta olqishlar bilan do'stlar Farhod akamizni davraga chorlaymiz. Keling Farhod aka. Qadrli do'stlar, hurmatli mehmonlar, go'zal xonimlar, janoblar, qadamingizga hasanot. Yana bir bor davramiz ochiq. Noz-ne'matlar sizniki. Bugungi har qaysi quvonch, shodlikka to'laydigan onlar barchamizniki. Chunki bugun ko'p bora ta'kidlanyapman, takrorlanyapman, Og'abek hammamiz uchun birdek qadrli, umuman o'zbek xalqiga, mana shu Osiyo xalqlariga qadrli bo'lgan san'atkor va ana shu san'atkorni tug'ilgan kunni ham o'ziga munosib tarzda, mana shu davrasini, imorat to'yini o'ziga munosib tariqada siz bilan birgalikda amalga oshiramiz degan umiddamiz. Farhod aka, assalomu alaykum. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz qadrdonlar, barchamizga mana shunday chiroyli kunlar muborak bo'lsin. Bugun elimizning, o'zbekimizning ajoyib bir hofizi, hammamiz yaxshi ko'radigan, hurmat qiladigan qadrdonimiz Og'abek mana shu tug'ilgan kunlarini
niyat qilib mana toza imoratlar qildi, tug'ilgan kunini to'g'rilab mana chiroyli remontlarni chiroyli qilib bitkazib, buyin elga bir chiroyli dasturxon qilayapti. Uzoqindan so'ntirsin og'abek. Chin yurakdan tabriklaymiz seni. Sen hamma bizni faxrimizsan og'abek. Xudoyim ko'z tegmasin. Mana shu elimizda o'zingni o'rningni topib, nafaqat O'zbekistonimizda, balki butun dunyoda seni hozir san'atinga oshiq bo'lganlar, muxlislaring juda ko'p. Xudoyim sog' salomat bo'lgin. Uzoq yillar yasha. Kelin bilan dengarib, ajoyib farzandlaring bor. Xudoyim shularning baxtini ko'r. Kelinlarni tushirib, qizlaringni chiqarib, mana navara ko'rding ayam. Xudoyim izi ko'palaversin. Martabang ulug' bo'lsin. Bizga seni quvonchli kunlaringda har doim yoningda bo'lali. Bu yil senga har doim niyatimiz juda ulug'. Eng bir mana shu yerda ustozlarimiz bugun yig'nalgan, chiroyli do'stlarimiz yig'nalgan. Ajoyib shiravonda seni yaqinlaring yig'nalgan. Hammalar nomidan senga bu yil bir O'zbekiston xalq artisti degan unvonni olganingda bundan ham katta davralarda to'y qilib o'tirish nasib ro'zi qilsin. Qo'ldan kelgancha endi buyun san'atkorlar ko'p. Rahmat ma'am navbat berding. Qo'ldan kelgancha bir juft ashula qilamiz. Salomat bo'linglar. Maza qilib o'tirasizlar buyun. Mana shu yerda mani eng bir qadrdon do'stim O'zbekimizning faxri ustoz san'atkor Abdulahad Abdurashidov o'tiribdi. Keling do'stim, bir yordam qiling. Siz bilan yerib ketamiz axir, jo'ra. Salomat bo'ling. Ilohim mana shu og'a bekam sizning xalq artisti unvonlariga sazovor bo'lsin. Keling. Sanovli sovniya, sovli xardam. Ömrün yoşmasından, ömrün yoşmasından sanovli bir şam. İnsan ağlar dününde aziyav bulup kal. Dünya içinde, dünya bulup kal. İnsan bul bul ya, insan onge aşna, mudam iz yülükke, kayırge ateşne, kalplerini kandır yender ya, bulup kal, dünya içinde, dünya bulup kal. Ay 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 ay
yetse kulların, ağın yetse kulların, yete olma askımır. Arzum maksatların yada, munafka olay. Dünya ağın içinde, dünya munafka. İnsanlar kavmına azabın kal. Dünya içinde, dünya bulup kal. Coşkun bulsa o kim bul insan bun evvel. İnsanlar kavmına azabın kal. Dünya içinde, dünya bulup kal. Thank you.
bo'lmasa ham. Rahmat. Endi bu sahnada Thank you.
Xalqimizni ulug' san'atkorlari aka-akam hamda Farhod akamga bitta olqishlaringiz bo'lsin do'stlar. Qarsanglar bilan. Salomat bo'linglar. Yana bir bor qadamingizga hasanot qadrli do'stlar. Xush kelibsiz davramizga. Aniqrog'i el suygan san'atkorimiz, elimiz Erkatoyi, Xorazm san'at maktabini haqiqiy, haqli, munosib davomchisi O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Og'abek Sobirovni tavallud kuniga hamda imorat to'yiga xush kelibsiz. Yana bir bor men mana shu haqidagi fikrlarni va Og'abekka bo'lgan o'zlarini hurmatlarini va o'zbek san'atiga bugungi mana shu oilaviy quvonch shodliklar mushtarak bo'lgan kechaga aytadigan so'zlari borligi uchun hurmatli mehmonlarimizni birin-ketin davraga taklif etaman. Mamnuniyat bilan birinchi tabrik so'zini o'zbek teatrini yirik darg'asi, hurmatli ustoz san'atkor, o'zbek milliy akademik drama teatrini eng ulug' san'atkorlardan biri O'zbekiston xalq artisti Erkin akam Komilovni endi siz ijozat so'ramasdan ham davraga taklif etmoqchiman. Chunki siz kabi ustozlarda davrada borligingizni o'zi sharaf, sizni ikki og'iz kalomingiz bilan davrani boshlash niyat qildik. Marhamat. Bitta olqishlar bo'lsin Erkin akamga. Marhamat Erkin aka, keling. Assalomu alaykum. Muhtaram mehmonlar. Og'abek haqida, bu sulolalar haqida har qancha gapirsak oz. Og'abek bilan men anchadan beri juda yaqinman. Qizg'aldoq filmida qaynatalarni o'ynaganman. Ukalari Anvarjonni Jidaguli filmida bobolarni o'ynaganman. Xorazmda bir necha bor mehmonda bo'lib, Og'abekni xonadonida noni tuz bo'lganman. Alloh rahmati volidai muhtaramalarni qo'llarini olganman. Maqsadga mana menga to'tiribdilar, juda qadrdorimiz, san'atni juda chuqur biladigan inson. Bu sulola drama janri bo'ladimi, musiqiy janri bo'ladimi, hammasiga xolisolo baho beradigan insonlar. Azizlar, mana bunday koshonalar, buni zamirida tinchlik yotibdi, tinchlik. Barcha Og'abek, barcha go'zalliklarni, ezguliklarni avvalo tinchlik. Tinchlik bu bunyodkorlik, taraqqiyot, mehr-oqibat, qolaversa e'tiqodni timsoli ham tinchlik. Men bugun mana shunday ajoyib bir koshonada Alloh nasib etsin deyman. Faqat bu koshonada yaxshi to'ylar qilsin deyman. O'g'illarini uylantirsin deyman. Shunday niyatlar qilaman. Bu chin yurakdan san'atkorni boshqa bir san'atkorga mehri. Azizlar, dunyo yaralibdiki qo'shiq yangragan. Bobokalonlarimiz xirgoyi qilib yer haydagan. Askarlarimiz ashulla aytib qadam tashlagan. Qo'shiqni inson qachon, qay tarzda, qaysi muhitda ijro etmasin, u faqat insoniyatga ezgulikdan, muhabbatdan, sadoqatdan, e'tiqoddan saboq berib kelgan. Qo'shiq inson qalbini jumbushga keltiradigan so'z qudratiga ega bo'lmog'i darkor deydi. Qo'shiqchi uchun ovozni o'zi emas, shoirona tab, nozik did, she'r tanlay bilish, so'zni his qila bilish, ovoz bilan emas, dard bilan kuylagan san'atkorlarni san'atsevar xalqimiz bugungi kungacha e'zozlab keladi. Og'abek
tam manada ana shunday buyuk san'atkorlar darg'alar bosib o'tgan yo'lni bevosita bosib kelyapti. Dard yuqtarmasdan bosib kelyapti. Buni hammamiz juda yaxshi bilamiz. Xorazm bulbuli deb bekarga nom chiqarmagan. San'atkor avval xalq e'tiboriga tushish kerak, keyin xalq muhabbatidan joy olish kerak, endi e'tiqodi haqida gapirmasam ham bo'ladi. Og'abek xalqni e'tiboriga tushgan, muhabbatidan joy olgan bugungi kunda o'zini tengdoshlari orasida buyuk san'atkorlardan biri deb bilaman. Men sizlarning nomingizlardan muxlislar nomidan bu yerga kela olmagan minglab minglab muxlislari bor. Surxondaryoda, Qashqadaryoda, keyin Buxoroda, Navoiyda, Vodiyda ana shu muxlislari nomidan yaratgan egamdan chin dildan sog'lik, xotirjamlik tilayman. Hech qachon xalqimizni oldida boshlari ham bo'lmasin. Ham bo'lmasin. Doim sog'lik, xotirjamlik, xonadoningizga ro'shnolik yo'ldosh bo'lsin. Og'abek. Erkinga salomat bo'ling. Bitta guldiroq asqarsiz bo'lsin. O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov, O'zbek milliy akademik drama teatrimiz darg'asi. Ustoz salomat bo'ling Erkin aka. Juda mazmunli, chiroyli fikrlar bildirildi. Chindan ham Xorazm san'at maktabini ta'kidlagandim. Bu maktabda an'analari umuman ustoz shogirdlik va aytish mumkin bugun shu maktabni eng a'lochisi bo'lsa o'z o'rnida haqiqiy sobiq, haqiqiy aniqrog'i vafodor shogird bo'lgan. Mana namuna sifatida Alloh rahmatiga olgan bo'lsin O'zbekiston Respublikasi xalq artisti, Turkmaniston Respublikasi xalq artisti, Qoraqalpog'iston Respublikasi xalq artisti Ortiqakam Otajonov mana shu Og'abekka mehr tushgan ustozi bo'lgan. Va bugun shunday ulug' kunida ham albatta ruhlari shod bo'lsin deya suratlarini qo'yib qo'yishibdi. Umr ham o'tadi guldiroq solib, uni qaytganini kim ham ko'ribdi. Umr qaytmaydi, lekin aytganlar, o'zini dilidagini ayta olganlar hech qachon o'lmaydi. Shu mazmunda ortiq aka ham tirik va shogirdlar qalbida, san'atsevarlar yuragida yashaydi. O'zbekiston degan mamlakat bor ekan, mangu ortiq Otajonov abadiy bo'ladi xotirasi. Shu mazmunda bugun ustozga ko'rsatilgan hurmatdan ham Og'abekka baho bersak bo'ladi. Salomat bo'ling. Xalq e'tiboridan, mehridan qo'ymasin. Mana shu tabrik so'zlar qo'shaloq bo'lsin uchun san'atkorlarimiz bugun jam bo'lib, bugun san'at bayrami do'stlar, bir-biri bilan kelishib san'atkorlar, sozandalar o'zaro kelishib olgunga qadar yana bitta tabrik so'zini amalga oshiramiz. San'atga nihoyatda yaqin inson, san'atni fidoyisi mana shu davramiz sohibiga yaqin bo'lgan inson. Mana shu davramizda do'stlar orasida Arslon akam Jaborov o'tiribdilar. Mamnuniyat bilan kechamizga Arslon akam taklif etmoqchiman. Ko'ngillaridagi eng samimiy tilaklarini bildirib Og'abekni tabriklaydi qo'shaloq ayyom bilan. Qarsanglar bo'lib turish kerak. Bugun Og'abek shou bo'ladi endi do'stlar. Kayfiyatda bo'lishimiz kerak. Assalomu alaykum aziz do'stlar, ustozlar, eng yaxshi ko'rgan san'atkorlarim. O'rtoqlar, har bir zamonni o'zining qahramoni bo'ladi. Masalan, 60-70 yillarda zamonning qahramoni Kamoljon Atanayozov edi. Kamoljon Atanayozovdan keyin Ortiq Otajonov, yana Ortiq Otajonovdan keyin men o'ylaymanki, Og'abek Sabirov hozirgi zamonimizning zamonaviy qahramonlari. Nima uchun qahramon deyapman? Bu san'atkor bo'lish uchun qahramon bo'lmasa iloji yo'q. Bu xalqning ichida yurish uchun bu yerda qanaqa mashaqqat turibdi. Bitta shularni chiqarish uchun 6 oymi, 1 yilmi? Mana hozir bevaqt oramizdan ketgan bizani sevimli san'atkorimiz, Xorazm san'atini ustuni, Xorazm san'atini mana shunday cho'qqilarga chiqargan Ortiqaka Otajonovni eslayapmiz. Og'abek bilan mana shu uchrashuvni bir 6 oy burun mana shuni planlashtirgan edi, mana shu to'y, joy to'yini. Shunda Ortiqakaga ham aytilgan edi, Ortiqaka mana shu yerda bosh bo'lish kerak edi. Ming afsuski da oramizdan bevaqt ketib qoldilar. Endi hozir bu yerda san'atkorlar ko'p. Ko'p gapirishdan menimcha
hiç kanaka faydası yok. Bir köprak koş kaşullar işler. Ben ağabey, ben bir nesan oylama. Artık hake ölgeni yok. Şimdi artık hakenin doğumçısı, sanatının doğumçısı. Siz de boylayımız. Benimce bu artık hakenin o şey çıkan çöpkülerge, yana belençge çıkışı, yana pervaz kılıcı gibi işe anama. Sizge sağlık, selametlik. Hem işe sanatta birinci bulup yürüyün. Rahmet dostlar. Rahmet. Hanımlar, canavlar, güzeller, mert yigitler, muazzam diyarımız, bunyodkorları. Hurmatli davramız, mehmonları. Davra sizniki, akşam hamamızniki. Bugün hamamızga qadirdon bo'lgan, hamamız uchun birdek e'zozli bo'lgan san'atkorimizni quvonchli ayyomi. Men yoshi haqida gapirmagandim, allaqachon mana Belvedere bannerlarda mana bahor 47-chi bahor deb yozib qo'yibdilar. Sanamimiz barakasi uchmasin. 147 bo'lsa yaxshi niyat qilaverish kerak. Niyatni katta qilsak har qancha yarashadi. Nonni kichkina tishlasak ham. Do'stlar, bugungi bayram barchaga muborak. Kechamiz demak san'at bayrami bo'ladi. Demak O'zbekiston Respublikasi xalq hofizi Farhod aka bitta go'zal chiroyli savol eshitamiz sizdan. Undan so'ng galma-gal estafeta tariqasida davramizga tashrif buyurgan aziz san'atkorlarimiz davriga chorlaymiz. Salomat bo'linglar. Marhamat. Ah!
Thank you.
شاهلیق تختی کراوی استد بر کی که عیت گونینگ ارز کراوی استد بر کی که عیت گونینگ ارز کشمز دوام میتده حساس ایجادکارمز ارکی واقعی دوید کن دوست بلن آباد اوین گر بولسا او ویرانه هم دوست قدم خویمز اکن ویرانه در کاشانه هم دو بگن آقای بکنی کاشانه سگه چندن دوستلر تشریف بیرگن همه قدردارلر جمع بگن برینکیتن دورگه چارلی اپمز اویلیمان کی بگنگی دوره ده نوبتنه اعلان قلشتن اول الاخده تاکیدلا بطورش که حاجت یوق سیزگه نوبت سیزگه نوبت دیب چونکه همه بگن سنتکارلر ایجادکارلر و همه گه کب بارا تکرار لنید کنم دیک بر دیگه قدرلی بگن انسان دورسی اخشامه دیمک تبرکلیمز تبرکلارمز دامیت تردلر دیگه مقصد ده اوزبیک موسیقالی تیاترانی درغسی اوزبیکستان خلق ارتیست مرزاکم عزیزفن دورگه ممنونیت بلن تکلیف ات مخشمان مرزاکه کلی دورامزگه خوشگلیبسیز شو یورتنی عزیز ایجادکار فرزند صفته ده منه شو هم زمان داشتنگیز هم همکسب مرحبت آقا بکنی تبریکلر السلام علیکم عزیز استازلر محترم بزنی اوزبکستانمزنی حقیقی آواز صاحبه حقیقی بلبله آقابیک صابیرفنه محترم میخمانلره سیزلر بلن مبارک خانه‌دانده برگه بوبترگنمزدن بقایت خورسندمز بگن جدیم خیجانده من بویرده استازلرمز اترشبته سعدینه برگه اپا بار بی پیر مرو کی در امانه هر چند اسکندری زمانه یعنی
dünyanın köp kısmına egelik kıyan İskender'i zaman bosengem ustazlarının duasını amestan yaşamak indigeneken ağa beyken bugün bana tavallu topken kulları hem imaret bayramı bilen bana şu halkımızga ustazlarımızga bir yerde bana tiyatr sanatını aktyörlük sanatını akademikleri Uzbekistan halk artistleri betakror erkinekem komilifler oturuştu hafızlarımız betakror hafızlarımız oturuştu bana şunlarını çakırıp bana şimdi bir katta bir ziyafet beriyetkenekem siz ilahim sağ bulin salamet bulin çüstüyü damlada bitti gabbar davrada farhodlik bazmin qizitgan chustimin zarralik vaqtimda yo'q maqsadga yetgan chustimin dedilar. Ya'ni Og'abek akani agar shu gaplar bilan siylaydigan bo'lsak, Og'abek Sobirov yosh paytlarida yo'q ham vodiyga, ham vohaga, Markaziy Osiyoga mashhur bo'lgan insonlardan. Iloyim martabangiz ulug' bo'lsin. Kelinayam bilan qo'sha qarib, oilangiz bilan, avlodingiz bilan uzoq yillar umr ko'rib mana shunday yaxshi kunlaringizda kelib sizni tabriklab turish hammamizga nasib etsin. Yana bitta bir gap bor. Bu gap bejizga emas. O'zbekiston dunyodagi eng aziz avliyolarga, ulamoiy fuzalolarga beshik bo'lgan yurt. Lekin Xorazmni o'zida 362 avliyoyu, anbiyoyu, vali valiyullohlar, buyuk sarkardalar, buyuk adabiyotshunos olimlar, buyuk hofizlar, buyuk shoirlar yotibdi. Ana shularni tirigidan bittasi Og'abek Sobirov bo'ladilar. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Mirzaga salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Qadrli do'stlar, mana shu davrani boshidan ko'p bora bugun oilaviy quvonchlar mushtarak chiqqan. Tushgan qo'shaloq ayyom deyapmiz. Og'abek Sobirovning tug'ilgan kuni hamda mana imorat to'yi deb. Biroz yana bitta qo'shimcha bor ekan. Bugun davramizda Og'abekning farzandi, ko'zini oq qorasi Gulruh qizimiz ham tug'ilgan kunlari ekan. Bitta tabriklab qo'yaylik qarsanglar bilan. Tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin. Dunyodagi eng baxtli qiz bo'lgan qizim. Eng baxtli qiz bo'lib, haqiqiy o'zi baxtli qiz. Og'abek Sobirovning qizi bo'lishni o'zi baxt. Men o'ylaymanki, mana shu otasi orzu qilgandek eng go'zal baxtli, eng chiroyli baxtli qiz bo'ladi. Ona qizimiz baxtli bo'lsin. Rahmat, tabriklaymiz. Tabriklaymiz ko'pchilik mehmonlar nomidan. Endi do'stlar, mana shu tabriklarga to'la oqshomimizni davom ettiradilar degan maqsadda yana bir otash nafas xonanda do'stimiz, zamondoshimiz qo'shiqlari allaqachon xalqimizni qalbidan joy olib, ustoz mavqeyiga erishgan san'atkorimiz mana shu Og'abek Sobirov bilan yelka-yelka ko'p ijod qilib sahnalarda hatto bular birga chiqqan Ahror Usmonov do'stlar, olqishlar bilan. Assalomu alaykum. Uzoqlardan, yaqinlardan yaxshi niyatlar bilan qadam ranjida qilib kelgan mehmonlar, xush kelibsizlar. Bugun barchamizni sevimli san'atkorimiz, o'zbek xalqini sevimli san'atkori, nainki o'zbek xalqini. Hozir mana chiroyli gaplar bo'ldi. O'zbek tilini tushungan jamiki xalqlarni sevimli san'atkori. Bebaho inson, kamtarin inson, hokisor inson. Og'abek ukamizni tavallud kunlarida o'tiribmiz. Mana shu davrada bugun hamma go'zal, chiroyli niyatlar qilib o'tirishibdi. Shu niyatlarga men qo'shilaman. Alloh sizga yor bo'lsin. Sizni oila a'zolaringizga yor bo'lsin. Ilohim, mana shu xonadoningizni chiroqlari sizni boshchiligingizda yonib tursin, charaqlab nur sochib tursin. Shu xonadoningizda faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Shu xonadoningizni ostonasidan faqat yaxshi niyatli insonlar qadam ranjida qilsin. Qolaversa kasbikoringizga Alloh baraka bersin. Ijodlaringizga Alloh ijod bersin. Muxlislaringiz bundan da ko'p bo'lsin.
Yaxshi kunlaringizda mana shunaqa yoningizda turish bizga ham nasib qilsin. Men o'zim haqimda bir qo'shiq aytganman. Shu qo'shiqni bugun sizni nomingizdan aytaman. Rahmat. Re degan parda berasizlar. Yonimda tursangiz birga sizni nomingizni aytyapman. Dünyaga kelib ko'p yaxshilik ko'rgan. Goho qaytara olgan, goh ulgurmagan. Dünyaga kelib ko'p yaxshilik ko'rgan. Goho qaytara olgan, goh ulgurmagan. Men ham bir bandaman yelib yugurgan. Gar mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Men ham bir bandaman yelib yugurgan. Gar mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Bolam deb ham otam onam suydilar. Dard cheksam qo'shilib yonib kuydilar. Bolam deb ham otam onam suydilar. Dard cheksam qo'shilib yonib kuydilar. Ko'nglida bir olam orzu tuydilar. Gar mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Ko'nglida bir olam orzu tuydilar. Gar bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin. Yashay! Qoqingan ba'zida to'r tuyoqlar bir tekis ravon yo'l emas bu hayot. Qoqingan ba'zida to'r tuyoqlar bir tekis ravon yo'l emas bu hayot. Yiqilar chog'imda ey suyagan zot, gar mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Yiqilar chog'imda ey suyagan zot, gar mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Yaxshilik mardlarga loyiq, daryoga ot uni sezmay haloyiq. Beminnat yaxshilik mardlarga loyiq, daryoga ot uni sezmay haloyiq. Bilsa baliq bilsin, bilmasa xoliq, gar mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Bilsa baliq bilsin, bilmasa xoliq, gar mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Sizlar bor do'stlarim, tog'dayin ko'nglim,
Siz bilen çırağın bu köngül uyum. Sizler bar kadırdanların tağdayın köylüm. Siz bilen çırağın bu köngül uyum. Birgesiz hem şadan hem dertli künüm. Gel menden kayıtmasa Allah'tan kaysın. Birgesiz hem şadan hem dertli künüm. Gel menden kayıtmasa Kudadan kaysın. Dünyaya gelip kop yakşilik körgen. Gaha kayıtar algen gah ölgürmegen. Dünyaya gelip kub yakşilik körgen. Gaha kayıtar algen gah ölgürmegen. Minham bir bendemen yelip yügürgen. Gel menden kayıtması Allah'dan kaysın. Sizler bar hemkesplerim, tağdayın köylüm. Siz bilen çırağan bu köngül uyum. Sizler bar muhlislerim. Ağa bek şuna kadar yaptılar. Sizler bar muhlislerim, tağdayın köylüm. Siz bilen çırağan bu köngül uyum. Birgesiz hem şadan hem dertli künüm. Birgesiz hem şadan hem dertli künüm. Kerminden kayıtması Allah'dan kaysın. Birgesiz hem şadan hem dertli künüm. Yer minden kaymasa Kuda den kaysın. Belli. Şimdi Ağabey ötken yılı Aytshu degen konsert bo'ldi, birgalikda shu aytishuv deb o'tkizganmiz. Juda chiroyli bo'lgan. O'sha paytda Alloh rahmat qilsin, joylari jannatdan bo'lsin. Ortiq og'amiz o'sha yerda sahnaga chiqib bizga duo beruvdilar, duo qiluvdilar. Mani shanimga ham chiroyli e'tiroflar bildirganlar. Sizni duo qilganlar, mani duo qilganlar. Allah rahmet kılıp cayları cennetten bulsun. Şimdi şu insanın hürmeti bir koşuklarını bir geytemiz. Ready Gemper'de bir aslan. Ma Ready'den aytaman deyipten, bu lan Fa'dan aytaman deyiptiler. Mi'den ayta kalarmış. Menga yordam berib, bizga yordam berib chalishayotgan ukalar rahmat, boshingiz omon bo'lsin, faqat sekinroq chalasizlar. Ashla pauza paytda bemalol chalaveringlar. Marhamat. Umr o'tar, vaqt o'tar. Xonlar o'tar, taxt o'tar. Umr o'tar. Vaqt o'tar, xonlar o'tar, taxt o'tar. Omad o'tar, baxt o'tar. Lekin hech qachon chiqmas yodimdan seni kulishlari, seni yurishlari. Seni külüşleri Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan Seni külüşleri Seni yürüyüşleri Seni külüşleri Aa!
baharda bağna güzel. Kar yoksa tağna güzel. Baharda bağna güzel. Kar yoksa tağna güzel. Bu yaşlık çağına güzel. Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan. Bu şekil işleri, bu şekil işleri, ağlım süreçleri. Lekin hiç kaçan yadımdan. Bu şekil işleri, bu şekil işleri, ağlım süreçleri. Çıkmaz yadımdan. Sözsüz kareşleri, pinhan izleşleri, pinhan izleşleri. Lekin hiç kaçan çıkmaz yadımdan. Sözsüz kareşleri, pinhan izleşleri, pinhan izleşleri. Yadımızdan sizning kulishlaringiz, sizning yurishlaringiz,
duo qilishlaringiz lekin hech qachon chiqmas yodimizdan sizning kulishlaringiz duo berishlaringiz sizni kuylashlaringiz Ay, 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 ay. Hamisha ustozlarimizning duolarida yurishingiz nasib qilsin. Rahmat. O'tgan ustozlarimizni Alloh rahmat qilib joylarini jannatdan qilsin. Jannatda ko'rishtirsin. Salomat bo'ling. Qarsanglar, og'abek. Qarsanglar. Rahmat. Salomat bo'linglar. Hamisha shu jo'r nafaslikda mana shunday oqibatli, mehrli bo'laveringlar. Beixtiyor ta'kidlashimiz mumkin, davramizda yulduzlar yog'dusi, shulasi atrofimiz to'la bo'ladi. Mamnuniyat bilan davramizga mana hozirgina kelib qo'shilgan O'zbekiston xalq artisti, sohir ovoz sohibasi Gulsanam xonim Mamazoitovani taklif etamiz. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum azizlar. Muborak bo'lsin oqshom barchamizga bugun Untilmas xonadonda hammamiz uchun sevimli bo'lgan og'abek akamizning xonadonlarida go'zal kun. Chin qalbimizdan ustozni tabriklaymiz. Ilohim, doimo sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz baxtli bo'lsin, ularning har birini baxtini ko'ring. Umringiz uzoq bo'lsin. Doimo bizning san'atimiz ustunisiz. Shunday bo'lib qolavering. Sog' bo'ling. Oilamiz nomidan tabriklayman. Rahmat. Endi shu qo'shiqlar sizlar uchun davraga hamma-hamani taklif qilamiz. Zerikib qolganlar bo'lsa, agar davraga marhamat. Davom etamiz sizlar. Ketdik. Har kun qaram, dardu bedavom. Yor omon omon, sog'inar hamon. Bezovta yurak. O'ynay Yagona, keri asun girem, asun girem.
aytamiz. Tanovor sizlar uchun raqsida Sveta xonim. Boringizga shukr, rahmat. Sveta bilan birga o'ynanglar, muborak bo'lar. Birga.
Azizlar bugun ustozni taklif tadbirlash uchun, qutlash uchun kelgan mehmonlar, ustozlar juda ham ko'p. Mana shunday ekan, bo'ladi endi. Sog' bo'lsinlar, omon bo'lsinlar. O'z tabrigimizni ozgina bo'lsa ham yo'lladik. Umringiz uzoq bo'lsin ustoz, sog' bo'ling. Sizlarga katta rahmat. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling Gulson aka, salomat bo'ling. Xalqimizni vaqtiga qo'shib kuylab charchamang. O'zbekiston xalq artisti Gulson aka Mamazoitova, olqishlaringiz do'stlar. Kechamiz qahramonini tabrikladilar. Kechamiz davom etadi. Mamnuniyat bilan men davraga o'zbek milliy mumtoz san'atimizni bilimdoni, nuktadoni, Xorazm maqomlari, suvoralarini chin ma'noda mohir ijrochisi, bilimdoni, Davudiy ovoz sohibi, xalqimizni faxrli muhtaram san'atkori Rahmatjon Qurbonovni taklif etmoqchiman. Bitta olqishlaringiz bo'lsin. Rahmatjon aka, marhamat, keling. Va mana shu Rahmatjon akamni sozandalari musiqa asboblarini o'rnatgunlarga qadar kechamiz yana bir aziz mehmoni, milliy teatrimizni yetakchi aktyorlaridan O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Tohir akam Saidovni taklif etmoqchiman. Marhamat. Tohir aka, keling. Marhamat. Assalomu alaykum yaxshilar. Barchalarni mana shu quvonchli kun bilan tabriklaymiz. Og'abek do'stim, umringiz uzoq bo'lsin. Mana shu uylarda chiroyli-chiroyli to'ylar qilib, yuzlarga kirganingizda ham nishonlab yurish nasib etsin. Dasturxoningiz to'kin bo'lib, atrofida hamisha yaxshi niyatli insonlar jamuljam bo'laversin. Uzoqlarda qoldi tug'ilgan uyim, ajib bolaligim qoldi uzoqda. Qoldi hammom pishga ko'milgan uyim, qoldi singillarim bari Iroqda. Endi men eslayman ko'zlarimdan ham o'sha yillarimning otash sehrini, qumsab talpinaman gohi gohidan munis singillarim ajib mehrini. Shunday paytda o'zing aylagil shafqat, singil bo'la qolgil menga tabiat. Aqlim tanidim u qoshimda shu kun jasur akalarim safini ko'rdim. Ularning bari ham botir va durkun, men ular safiga sher bilan kirdim. Endi men eslayman ko'zlarimdan nam o'sha davralarning otash sehrini, qumsab talpinaman gohi gohidan jasur akalarim ajib mehrini. Shunday paytda o'zing aylagil shafqat, aka bo'la qolgil menga tabiat. O'tgan kunlarimga boqib muntazir, sog'inishda yonadi yongan bu jonim. Afsuski yonimda emassiz hozir donishmand ustozim, siz otajonim. Endi men eslayman ko'zlarimdan nam hikmatli so'zlarning otash sehrini, qumsab talpinaman gohi gohidan donishmand otamning shafqat mehrini. Shunday paytda o'zing aylagil shafqat, ota bo'la qolgil menga tabiat. Men aziz onamni tuproqqa qo'ydim, hali tingan emas ko'zdagi yoshim. Olis kechalari hijronda kuydim, endi qaysinaga qo'yaman boshim. Endi men eslayman ko'zlarimdan nam ona degan so'zning qaytmas sehrini, qumsab talpinaman har zum har qadam onam og'ushini, onam mehrini. Shunday payt ham o'zing aylagil shafqat, ona bo'la qolgil, ona bo'la qolgil menga tabiat. Ota-onalarni ruh poklari bugun xursandchilik bilan kezib yurgan bo'lsa ajabmas. Ilohim jonlari jannatda bo'lsin. Bu yog'iga faqat mana shunday to'y tomosha xursandchiliklarda didorlashib yurish barchamizga nasib etsin. Muborak bo'lsin do'stim. So'z bayrami do'stlar, bugun san'at bayrami. Bugun chindan asl ijodkorlarning bayrami, asl san'atkorning xonadonidamiz. Xonadonidamiz.
Bir narsani faxr bilan ta'kidlashim kerak. Omadga erishgan san'atkorlar o'zlarini davralariga mavsumda mashhur bo'lgan trendga chiqqan ashullachilarni chorlashni yaxshi ko'radi. Tezda o'sha mavsum yulduzlari, lekin bu yerda mangu yulduzlar ishtirok etyapti. Men shuni faxr bilan aytaman. Faxr bilan va bemalol katta hech qanday ishtibohlarsiz aytishim mumkin. Asl san'atkorlar bugun bu xonadonga jam bo'lgan. Har qanday davrda, har qanday makonda ham ularni so'zini, kalomiyu qo'shiq navosini eshitganda insonlar eshitib tinglab turib sog'inadi. Bugun ana shu so'zlarim isboti. Demak, sahnada hozir bo'lgan ustozimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Davudiy ovoz sohibi, har qanday eng chiroyli ishtiboh mengzashlarga munosib bo'lgan san'atkorimiz Rahmatjon Qurbonov, do'stlar, olqishlar bilan. Assalomu alaykum. Ko'rgan, ko'rmaganlar. Rahmat. Rahmat. Qulluq, qulluq. Og'abek, bugun avvalo tavallud kuning. Umring uzoq bo'lsin. Ballaringa bosh bo'lib, nevaralaringa bosh bo'lib, o'ynab kulib yurmaklik nasib etgay. Endi ba'zi birovlar otasi o'tsa, onasi o'tsa, men endi yetim bo'lib qoldim deb o'ylaydi. Yo'q, musulmonchilikda o'zingdan katta akang bo'lsa, yetimlik nima ekanligini bilmas ekansan kishi. Shunday bir qoidalar bor ekanki, mana bizning do'stimiz, sana akang, Baxtbek hayot, sog'-salomat. Ilohim, shu ballaringa bosh bo'lib xalqni xizmatinda yurmaklik nasib etgay. Endi mana hozir ortiq akani eslab, u kishini ruhlarini shod qilib, bir ikki yod olib, bir ikki namoz so'zlar, shaniga yaxshi gaplar aytdingizlar. Ilohim, ruhlari shod bo'lsin, oxirati obod bo'lsin. Lekin bir narsa bor ekanki, bir hayot vaqtinda bir birovni qadrlasak undan ham yaxshi bo'lar ekan. Man hamisha qadrliman, e'zozliman san o'shagan odamlarni. Buyuk, buyuk deydilar, buyuk. Buyuklik hammaga ham berilavermaydi. Nomi bilan buyuk. Ya'ni bu yuk. Yukni kim ko'tara olsa, kimni gardaniga tushgan bo'lsa, shu yukka bardosh bera olsa, shunda buyuk bo'lar ekan. Ilohim, hamisha buyuk bo'lib yuri, shu buyuk ustozlarni yo'llarini bersin. Ilohim, mana shu qurilgan imoratlar buyursin. Bu yerda yaxshi-yaxshi to'ylar qilib, yaxshi kunlar ko'rib, farzandlaring bilan, nevaralaring bilan sog'-salomatlik bilan umr guzaronlik qilmoqlik nasib etsin ilohim. Buyursin. U dunyoda ham so'rog'i bor dedi, imorat qilgan bo'lsan, boshpana qilgan bo'lsan degan dedi. Shu so'roqlardan bittasi xoli bo'ldi degan gap. Ilohim, umring uzoq bo'lsin. Shu san'atkorlar qatori hammangizni muborakbod etib, mana mana ustoz san'atkorlar, og'aylar, do'stlar, yaru birodarlar o'tiribdilar. Ilohim, shularni ham umrlari uzoq bo'lsin. Shularga ham mashraqa to'ylar, mashraqa imoratlar nasib etaversin. Qo'limiz ko'ksimizda hamisha bizga o'xshagan san'atkorlar xizmatda bo'lmoqlik nasib etsin. Endi bu yerda san'atkorlar ko'p. Shularni qatorida biz ham bir jub, yarim jub qo'shqimiz bilan xizmatdamiz. Tabrigimizni qabul qilasan. Azalda Azalda la uyum qalganda xudo Azalda la uyum qalganda xudo Bilad filmdan bulur payda Hukmidan Hukmidan ta
qashqali emas gunohim nechun oxiratda beradi jazo Uchiz ku qopdi kelida tuymav Dil qanidan bir maq falakka buyav Yağın ki bir asir zindanda yatmak Nadan suhbetiden köre yakşırağa Thank you.
yoshma Gandim bedenime dağ kursan Gandim bedenime dağ kursan
güzel kayısı kendi gibi. Sana bende buluttur, sana olamın da beri. Özün saldın kalbime, gitme gözümden dayı. Kimini siver yâre sensin, ben olayı beri. Bana bir bak bak, bana bir bak bak. Bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. To'liq mahobatli oqshomimiz davom etadi. Yana bir bor tabrik uchun sahnamizga o'zbek san'atini bilimdonlari O'zbekiston xalq artisti ustoz Abduhoshim Ismoilov hamda O'zbekiston xalq artisti Zulayho xonim Boyxonovalarni davraga chorlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Fayzi davriga yig'ilgan aziz san'at ahli, ijodkorlar. Og'abek. Mana shunday go'zal uylaringiz muborak bo'lsin. Ilohim, mana shu xonadonlarda faqat yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar bo'lsin. Faqat san'atkorlarni san'atkorlarimizni chiroyli ovozlari yangrasin. Sog' bo'ling, kenay bilan qo'sha qarang, farzandlaringiz rohatini ko'ring. Siz juda ham go'zal ijrochisiz. Siz bizdan kichkina bo'lsangiz ham qo'shiqlaringiz eshitib mazza qilamiz. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Rahmat. Thank you.
g'azali husning nizomi muttala bo'ldim senga
toştan mı aytin? Bilagingiz toştan mı aytin? Kim bacak? Mm-hmm.
shukur kim ko'nglim osmoni o'zi mahbubim o'xim bor misoli kabai olam degudik sajda yo'xim bor doda qushqa Sabahlardan guvohim bor